2007, uch поршень, Matizcha. Motori yaxshi. Nechi pul qilib berasiz? Kelishtirayotgan savdamiz tez bitib ketadi. Siz bilan hali hech qiynalib savdo qilmaganman. 30 desam, bo'lmayapti. 30 desangiz bo'lmaydi. Qarang, bir guringda 25 deng, man savdo qilaman. Ochiq. Oling. Gapir. 25. Yo'q, e, unday demang. Siz 25 deb turing, man savdo qilaman. Bo'ldi. Ha, 25. ha. Aka, 20 million naqd pul beraman. 25 lik mashina emas. 25 ga 2012sini oldim. Aka, Kecha qarang, 2014ini oldim. Akmal aka, bilasiz, uncha muncha narsaga tortishmayman. Tortishmaysiz, siz bilan savdo tez bitadi. Siz просто 25 deb turing, 30 juda baland aytib turibsiz deyapman. Mana aka, Man ketdi. savdo qilaman Yo'q, deyapman. 22 bo'lsa, ketdi aka, mana. Bitta guruh, Yo'q, voh, zo'r savdo bo'ldi. Yo'q, yo'q. Baq, dangal dangalda. Nima qilaman uni? Man ham bitta gurung aytaman, aka. Mana, bersangiz ham sizniki, bermasangiz ham keyin chiqadi, ha? Chiqadi. 21 million naqd pul beraman. Baraka Nima siz qoldi ayting. aka bu yoqda? O'sha uchun aytyapman, nima qoldi? Baraka deng, bo'ldi. Baraka qoldi. Ikkovimiz Siz o'rtamizga. mana shu desangiz, man bir nima demayman, olib ketaman. Yo'q, qarang, 7 da yili. Man 25 ga man 14 ni berib yubordim kecha surxondaryoliklarga. Ko'rdingizmi o'shani ham? 2014 da 25 millionga berib yubordim. Bo'ldi. Oldim men 21 ga. Barakasi bormi? Baraka. Akalar, kim xohlasa, 2007 Matizcha, 21 million so'm. Naqdga.